Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh, Dildora Uz kanalining kuzatuvchilari. Bugun mening bir juda ham qadrdon opam bor. Shu opam to'y qilyaptilar farzandlarini. To'ylarini, nikoh to'ylari. Shu munosabat bilan shu to'yga kelgandim. Bugun mana shu to'ydan men ozgina sizlarga videorolik qilib mana shu to'yni sizlar bilan baham ko'rgim keldi. Bu to'yxonamiz Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida joylashgan Toj Mahal to'yxonasi. Mana dasturxonimiz ajoyib. Chiroyli yasatilgan. To'yxona juda ozoda, toza, salqin. Hozir hali mehmonlar kirgani yo'q. Mana san'atkorlarimiz ham tayyorgarlik ko'rishyapti. Bir necha daqiqalardan keyin to'yimiz boshlanadi mana. Hurmatli obunachilar, hozir to'yxonaning egasi bilan gaplashdim. To'yxona 750 kishilik ekan. 1000 kishigacha tayyorlab bera olamiz, lekin 750 kishiga to'liq yaxshi sifatli xizmat ko'rsatib bera olamiz deyshyapti hozir to'yxonaning egasi. Mana bunda 2-chi qavatda ham joylar bor ekan. Yana ishlatmas, ha? Zo'r. Bu to'yxonaga men oldin ham kelganman, lekin u paytda blogerlik faoliyatim bilan shug'ullanmas edim. Mana kelin kuyov uchun joylarimiz juda chiroyli. Qachon? Hozir. Sahna bezaklari ham juda chiroyli, sifatli. Mana videochimiz ham hozir video tasvirlariga tushirmoqda. To'yxonaning umumiy ko'rinishi mana juda chiroyli. Toza, ozoda. Xizmatlar ham yaxshi. Hali to'y davomida yana ko'rsataman. To'y egalari mehmonlarni hozir kutib olishadi. Opajon, bolalaringizga oq-fotiha bering. To'yni yaxshi o'tkazib olaylik. Xudolar bor-ku, xudo xolalar tepada. Yaxshi o'tkazib olaylik. Mana qizlar bilan, kelinlar bilan bir xil kiyinishgan, qarang, juda chiroyli. Odam havas keladi. Mana shu kishi meni opam, mana. To'yni egasi. O'zbekim to'ylariga nima yetsin, ha, qaranglar. Mehmonlar kelishyapti mana.
faoliyat yürütadigan qizlarimiz o'tirishibdi. Mana. Abunachilar boya birinchi kelganimda ozgina kechikib kelganim uchun to'yxonani olishga ulgurmagandim. Mana to'yxonamizning nomi Toji Mahal. Paxtakor tumanida joylashgan. Jizzax viloyati Paxtakor tumanida. Hozir bugun bo'layotgan to'yimiz 120 ming so'mlik to'y. Ya'ni bir kishiga 120 ming so'm to'laysiz. Bozor ham qilmaysiz, tashvish ham qilmaysiz. To'yxonaning o'zi xodimlari hamma og'iringizni yengil qilib beradi. Mana shu ma'lumotni sizlarga yetkazyapman. Hurmatli paxtakorliklar. Bozor qilaman deb yurmaysiz. Boya dasturxonni ko'rsatdim-ku.